3'te ayollarning jinsiy a'zosini ko'rish. Tushida inson ayolning jinsiy a'zosini ko'rishi og'ir vaziyatda qolgan kishi azoblardan xalos bo'lishiga, muhtoj kishi uchun najot eshigi ochilishiga, bo'ydoq kishining uylanishiga, safarga, shirikchilik qilishga, sirlarini tushuntirishga, yashirin narsalarni bilish, o'rganishga ishoradir. Ayolning jinsiy a'zosi insonning sirlar eshigiga, qibla va mehrobga, hammomga ham ishora bo'ladi. Tushda ayolning jinsiy a'zosidan foydalangan kishi o'ziga omonat bo'lgan molni ishlatishiga ishoradir. Tushda erkaklardan ayol jinsiy a'zosini, ayollarda erkak jinsiy a'zosini ko'rish erkakning ahvoli yomonlashishidan, ayolning mardona tabiatga egaligidan dalolat beradi. Tushda ayolning jinsiy a'zosiga suv kirsa, u farzandli bo'ladi. Xotinining jinsiy a'zosini orqa tomondan ko'rsa, u kishi umid qilgan sevgi, nafrat, adovat va uzoq davom etuvchi dushmanlikka aylanadi.